Assalomu alaykum mahruz muxlislari, hurmatli obunachilar, sizlar bilan Ixtiyor. Do'stlar, bugungi videomiz nima haqidaligini aytib o'taman albatta hozir. Bugungi videomiz aqlli kuchuk haqida, so'zga gapga tushunadigan aqlli kuchuk Amudariya mang'itimizda. Kuchuk qanaqa, nima, qanaqa parodaligini hozir videomiz oxirigacha kuzatib borsanglar ko'rib o'tasizlar. Bo'lmasam gapni ko'paytirmasdan kuchuk bilan tanishga o'tamiz. Gapga tushunadi, so'zga tushunadi, o'tir desa o'tiradi, tur desa turadi, yot desa yotadi. Nima xizmat buyursa qiladi hammasini. Bo'lmasam ketdik kuchuk bilan tanishamiz. Mana. Ismi Sharik. Ovcharka ba? Ovcharka kuchuk. 4 yil davomida kuchukligidan o'zi baqib katta qilyapti bu kuchukni. Husan akamizning kuchugi. Gapga, so'zga hammasiga tushunadi. Hozir birgalikda ko'rib o'tamiz bo'lmasa. Qani, Husan aka, kuchingizning bir nelari bilan tanishib o'tik. Mahorati bilan. Mana, o'tir desa o'tiradi, mashinani haydab ketsa ham. Kuchuk men tur deganim bilan turmaydi. Prisepka min deyapti. Men prisepka min, men de. Agar. Men sager hop. Hoppa. O'tirdi. Qani bo'lsa. Chiqdi. O'tirdi shunda. O'tir desa o'tiradi. Men aytmadim tushmaydi. Tushma desa tushmaydi. Hozir mashinada bir quruq aylantirib kelaman deydi. Hurmatli obunachilar, bu itga qiziqadigan obunachilarimiz uchun albatta qiziqarli. Mana kuchugi mashina prisepka o'tirib ketdi. Do'stlar, mana rozigirishimizga qo'ygan Spark mana. Sekin haydab yuribman video montaj paytida. Mana. Hozir biz kuchuk haqida gaplashyapmiz. Mana kuchugimiz. Mashinaga o'tir desa, mashinaga o'tiradi. Tushdi. Hoppa. Tushdi. Kel yoqqa sen. Yoqqa kel. Hop mana. Hop mana. Ho. Qaytmay o'tib yerdin qiz seni. Orqasini o't. Sal o'tib yana. O't. Orqaga o't dedi. O't. O't. O't shu yerda. Ana orqaga o'tdi. Nima xizmat, nima buyursa hammasini qilaman. Oldiga o'tdi-da, ana oldiga o'tyapti. Do'stlar, ana. O'tir shu yerda. O'zim aytaman, shu vaqtda tushasan. Ana. O'tirdi-da, o'tiribdi. Boshqani buyrug'ini bajarmaydi. Hozir men tush deb ko'raman, mana ko'rasizlar. Sharik tush. Tush ke. Mana boshqa akamiz ham tush deyapti. Tush. Tush. Tushmaydi mana. Tush Sharik. O'zini egasi Husan akamiz buyruq bermaguncha tushmaydi. Sharik tush. Mana Husan akamiz buyruq berdi, tushdi. Jamma aka, o'tir shu yerda. Tush. O'tir. O'tir shu yerda. Yot endi. Yot. Mana yot dedi, yotdi. Tur o'rningdan. O'tir. Sharik o'tir. Yot endi. Men aytmadim deb turma, o'zim chaqiraman. Esa meni tushirib bespas. Mana. Şurada yat. Özüm aytaman şu vaqtda barasan. İtam ko'rinib ma'qul. Ha, itam ko'rinib turibdi, yotibdi. Mana uzoqlashib ketaverik, qancha uzoqlashdan qattingizlar? Yot dedi, yotadi, buyruqni bajaradi kuchuk. Mana hurmatli obunachilar. Bizda ham kuchuk o'rgatsa bo'ladi mana. Bu jonivor gapga so'zga tushunadigan inson uchun vafodor. Mana u boshqa kishi chaqiryapti-ku, bormaydi mana. Mana egasi turibdi oldimda. U chaqiryapti, Sharik kel deyapti. Mana egasi chaqirdi, keldi. O'tir desa o'tiradi. Chapa chal chaqiradi. Voy o'tir, o'zim chaqiraman. Qarsak chalsa ham boradi hozir. Qarsak chalib chaqiradi ana. Husan akamiz ketdi orqa tarafga. Ketdi ana chapakka. Telefonun çıkar. Telefonun çıkar. Çıkar ortaya. Geç hadi.
Kim yaptı? Kıyaşta az yine kırab olsa. E'tibor qilmaysizlar. O'tir shunda menga kel, o'tir. Do'stlar, kuchukni ko'chada olyapmiz videoga, ko'rib turibsizlar ana. Hozir telefonda nimadir qilmoqchi Husan akamiz. Buronka Ketdi Husan akamiz. Akamizga telefon qilib, telefonni gromkaga qo'ydi. Bo'ldi ana. Eshitdi, ketdi. Syomkadan oldingi kelib ko'rganimda ana telefon keldi. Quloqiga qaranglar. Bu yana ketib qoldi bu ovozda. Hani o'tirdi, buyruq berdi, o'tirdi. Mana telefonda gaplashadi, ovozni esa qulog'iga qaranglar. Mana o'tir dedi, o'tiribdi. Yot deb ko'ring, Hasan aka yot deb. Ketdi. Mana yugur dedi, ketdi yugurib. Yoqda yo'q hech kim. Mana Hasan aka ichkarida. Kirdi ketdi ana. Oy malades. O'z egasini topib boradi. Yo'q, zo'r chiqdi. Telefondan ovoz eshitib ketdi mana. Sal bagajga minib ket. Ana. Yo'q, mashinaga emas, bagajga. Kelyap. Mindar. Qadir. Mindir. Hoppa. Ana. Shu yerda tushma. Qachon men aytaman shu vaqtda tushasan. Eshitdingmi? Ana. 1 soat aytmasa 1 soat tushmaydi ekan, do'stlar, kuchuk. Tushib ko'ring. Qana men aytib ko'raman, tush deb. Eshitdim. Qana tush. Sharik tush. Sharik tush. Sharik. Tush ketdik. Ke Sharik. Ana, boshqa odam buyruq beryapti, unga qaramaydi. Ke. Ana. Ke. Sharik tush. Tushmaydi. O'z egasi aytmaguncha tushmaydi. Mana. O'tir dedi, shu o'tiribdi. Sharik, Sharik, ma. Na. I boshqa kishining qo'lidan egasi ruxsat bermaguncha non hech narsa yemaydi, do'stlar. Mana. Qani tush deb buyruq bering, ana. Tush. Hoppa. O'tir shu yerda. Ay mana. Mana do'stlar, kuchuk o'rgatish. Uzaqdan netaman da, çarpet salaman da. Aha. Sadece şurada otur, kıymıldamay. Yani, kıymıldamay otur dedi. Kımırlamay oturat dostlar, küçük. İgez ketti uzakka. Hazır, karsak çalıp çakıradı küçük mü? Başka adam karsak çalsa faydası yok. Bu İgez'ini karsakını yem taniydi. Şarik, Şarik. Şarik. Yani, İgez'ini qarsakni kutib turibdi, quloqni qaranglar. Quloqlarini ko'tarib, egasini qarsagini kutib turibdi. Ketdi ana qarsakka. Shuncha ovozda ham qarsak ovozini eshitib turibdi. Ketdi. Boshqa qarsakka kelmaydi kuchuk. Kelmaydi mana. Darik. Bar yana, bar yugur. Egasi ruxsat berdi. Kel. Bar yana. Mana. Egasi bor dedi, kel mana. Kel yaqqa, yugur. O'tir shu yerda. Chaqir qaramay. Kel. Bar o'rganma, qaramay. Bar yugur. Yugur, bar. Tez bar. Chaqir, chaqir. Rahmat. Bar. Bar yanna. Tez bar. Bar. Egasini buyrug'ini bajaryapti do'stlar. Mana, hurmatli obunachilar, kuchuk o'rgatish qanaqa bo'ladi? Albatta bu oson narsa emas. Men aytsam yetmaydi. Bunga ham mehnat, ancha mehr talab qiladi kuchuk ham. Mana ko'rib turibsizlar, qop qora rangda. Yog'i kuchuk Husan akamizni kuchugi do'stlar. Maktabda birinchi o'rinda it o'ynadi. Mana. Husan akamiz yoshlik paytida it o'ynatib birinchi o'rin olgan ekan musobaqada. Itni yordami bilan shundan keyin kuchuk olib it o'rgatib
O'zi uchun o'rgatadi albatta. Husan aka sotilmaydi-a? O'ylab ko'ramizmi? O'ylab ko'ramiz. Mana uni ham o'ylab ko'ramiz deydi. Husan akamizning telefon nomerlarini ekranda qoldiramiz do'stlar. Bemalol kuchuk haqida ma'lumot olishingiz mumkin. Qanaqa o'rgatdi? Mana. Yot shu yerda, Sarik. Yot. Maladiy. Mana. Hey, yalama desa yotadi. Yalama desa yalamaydi, yema desa yemaydi. Do'stlar, e'tiboringiz uchun rahmat. Videolarni tushirib boshda davom qilamiz. Mana. O'tir desa o'tiradi, tur desa turadi. Bo'lmasa keyingi videolarda ko'rishguncha. Hayo do'stlar.